Assalomu alaykum hammaga, yaxshi yuribsizlarmi? Charchamay. Ishlaringiz bo'lyaptimi? Bugun bitta video ko'rganimda, to'g'risi, ko'zimga yosh keldi bu videoni ko'rib. Hammaga nasib aylasin shunaqa qizlar, singillar. Hammaga nasib aylasin. Ko'ringlarchi. Yaxshimisiz? Ha, assalomu alaykum dada, yaxshimisiz? Qur'onni tugatdim. Voy. Jannatdagi tojingiz muborak bo'lsin, dada. حياتنا إلا به هذا الكتاب هداية فانشد به. Amin, aytganingiz kelsin. Sizga ham rahmat, dada. Baxtimga sog' bo'ling, sizni rosa yaxshi ko'raman. Yo, assalomu alaykum dada, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Bezovta qilmadimmi? Ha, dada. Qayerda edingiz? Ana oldingizda odam bo'lsa, hamma bo'lsa dinamikka qo'ying. Buvimlar ham bormilar? Dada, ikkinchi marta Qur'on tojingiz muborak bo'lsin. Nima bo'ldi? Ikkinchi marta Qur'on tojingiz muborak bo'lsin. Mashalloh, rahmat qilib, Alloh rozi bo'lsin. Umringiz ziyoda bo'lsin, Alloh qabul qilsin. النوايا جهول.